Demak, siz talaba ta'rif rejasiga ulanmoqchisiz, shunaqami? Ha. O'zi rostdan ham talabamisiz? Ha, shubhasiz? Ye. Xafa bo'lmang yo. Menimcha qulay ta'rifga ulanish uchungina shunaqa deyapsiz. Ye, nimalar deyapsiz? Menga yaxshilab bir qarang. Men talabaga o'xshamaymanmi? Talaba va Talaba Plus tarif rejalari bilan talaba bo'lish foydali. Xizmatlar litsenziyalangan. Batafsil ma'lumot moddi.uz sayti yoki kompaniya ofislarida.